Oxirgi payt ibratli videolarni eshitganda ensamiz qotadigan bo'lib qopti, sezdingizmi? Hozirgi gaplarimni oxirgacha eshiting deb majburlamayman. Lekin shunchaki eslatib qo'ymoqchiman. Qayerga kelib qolganimizni. Namoz o'qiyvergandan muborak oyoqlari shib ketgan Rasulullohning uxlayverib ko'zlari shib ketgan ummatlari bo'ldik. Uch kunlab qorinlari to'ymasdan shukr qilgan Rasulullohning kuniga 5 mahal taom yeb noshukr bo'lgan ummatlari bo'ldik. Ayollarini doimo yaxshi so'zlar bilan ko'ngillarini ko'targan Rasulullohning ayollariga ko'ngil o'rniga qo'l ko'taradigan ummatlari bo'ldik. Dunyoning boyligi qo'llarida bo'lsa ham kamtar bo'lgan ashoblarning ozgina topib hech kimni mensimaydigan davomchilari bo'ldik.